Maktab tarbiya o'chog'i. Bu yerda inson o'qib Qur'onni taniydi, madaniyati, dunyoqarashi bo'yib boradi. Shu jihatlar inobatga olinib, umumta'lim maktablarida o'quvchi yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ularning yo'llarda xavf-xatarsiz harakatlanishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasligi uchun muntazam ravishda o'quv mashg'ulotlari o'tkazib kelinmoqda. Buxoro shahridagi 35-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan dars mashg'uloti ham bunga misol bo'la oladi. Bugun har bir umumta'lim maktabiga tajribali mutaxassislar biriktirilib, haftaning belgilangan kunida o'quvchilarga yo'l harakat qoidalaridan saboq berib kelinmoqda. Barcha kerakli jihozlarga ega bo'lgan darsxonalarda yoshlar bilishi va amal qilishi lozim bo'lgan qoidalar to'liq tushuntirilyapti. Harakat ishtirokchi sifatida nimalarni bilish kerakligi, yo'lni kesib o'tish tartibi, yog'in sochinli kunlarda yoki tungi mahalda rioya etishi zarur bo'lgan qoidalar o'rgatilmoqda. Bugun serqatnov ko'chalar hammamizdan birdek e'tiborli bo'lishni talab qiladi. Nafaqat yoshlar, balki yosh kattalar ham bir zumga xushyorlikni yo'qotsa, ma'lum bir xavfga ro'baro kelishi mumkin. Bugun yo'l harakat qoidalarini qunt bilan o'zlashtirayotgan o'quvchilar ertaga bu borada ham madaniyatli shaxslar bo'lib kamolotga yetishi aniq. Shuningdek, mazkur maktabda yo'l transport hodisalarini oldini olishning eng samarali usullaridan foydalangan holda o'quv mashg'ulotlari o'tkazilishi ham tashkil etildi.